Mana shu Olloh uchastkani shunchaki yorib. Sizlarda ham xuddi shunaqa uchastka qilish imkoniyati bor. Akalar, Yashnobod tumani Go'zal mahallasida umumiy 3 sotixli tayyor quruq yer срочно sotiladi. Mahallani ko'ryapsizlarmi? Keng, fayzli, tinch mahalla, gaz, свет, suv, kanalizatsiya umuman muammosi bo'lgan joylarda umumiy 3 sotix yer bo'ladigan bo'lsa, ko'cha tarafi fasadi 10, ichkariga 30 metr kiryapmiz. To'g'ri, to'rtburchak shaklida joylashgan. Mahalla uchun bitta layk bosib qo'yinglar. Akalar, narxini ham aytib o'tib ketaman. Egalari 1 sotix uchun 30 ming dollardan so'rashyaptilar. Bu стартовый narx. Albatta kelishiladigan joylari bor. Ko'ryapsizlarmi? To'g'ri, to'rtburchak shaklida joylashgan. Kelib bitta katta uchastka qilaman desanglar, bundan ortiq variant bo'lmasa kerak, akalar. Yashnobod tumani Go'zal mahallasida Olmos metrogacha ham taxminan 800-900 metr orasida joylashgan botdi. Umumiy 3 sotix, 1 sotix 30 ming dollardan стартовый narx. Albatta kelishiladigan joylari bor. Pastda egalar nomerini qoldiraman. Savdolashib olsanglar bo'ladi.